Aziz do'stlar, chorva dunyosining obunachilari, mana bugun 2025 yil 21 dekabr sanasi bilan Qarshi karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video hisoblar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписаться bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? O'zi qo'chqor ha bular. Bozor qancha so'rabdi bular? 42,5dan so'rayapti. 4 million 200dan so'radi. Bu nechi pul ekan qo'zi qo'chqorlar? 7,5. 7,5 kami bor. Aka, bozor qancha so'rabdi bular? So'radimi? Oltidan so'radi. 6 milliondan. Dumma tomonidan ko'rsating. Ha, shuni o'taman. Yaxshi boqilgan ekanda. Chorva dunyosi, chorva olamida chiqqan. Qo'llar zo'rlar ekan. Qo'zi ekan. Bularni o'zini yakka olib, bunday chiqarsa zo'r chiqadi ular. Ha, biladigan. Ha, bilaveradi. Shunday. Mehr bilan boqilgan ekanda bular. Tug'ilgandan yemaydi. Ha, buni ko'rib turibmiz. Tamam. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? 6,5dan. 6,5 bar qo'zi qo'chqor ekan. Shishalari ham bormi shisha? Bozor qancha so'rabdi aka bular? Hozir endi savdo. Endi savdosi. Endi bosh. Assalomu alaykum. Qizil maydasiga. Maydali uchun-da aka. So'rashda hozir Qo'chqorlar qanchadan ekan? Kimdan ekan bular? Kimlar ekan bular? Egasi yo'q ekan. 5,5 bera olasizmi yo'qmi? Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Qo'chqorlar 9,5 million so'rashyapti. 9,5 so'rashyapti. Aytilishi qanchadan? Aytilishi 6 millionga. 6 milliondan. 6 millionga 5. Qo'zi bular ikkovi ham. Nechi pul ekan bu qo'zi qo'chqorchalar? Aka 5 milliondan olibdim. 5 milliondan olibdim aytilishi. Bozor qancha so'radi bozor? Bozor 44dan so'radi aka. 4 million 400 dan. Ayadagi 5 milliondan so'rayapti 15 tasi. Ha, yakka yakka. Ya. Alim shuni 20 20 chekka qaramay 44dan. Ayting nomerini. 97lik 97lik 677 677 66 01. 66 01 ga aloqaga chiqasizlar. Mana shunday qo'zi qo'chqorlar zo'rlar bor ekan. Dastlabkasi bor aka. Bo'ldi. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Ha? Uchovi oldi. Kattasichi bu? 7 million. Bozor qancha so'raman bular? Qo'zi bular? Qo'zi ekan, ha? Uchalasi 4,5 bir joyga. Tog'a, bu kattasi nechi pul so'radi bozor? 5 million 700. Qayerdiki bu qo'chqorlar? Kasbiniki? Bular kimdan ekan? Egasi yo'q. Bular olindimi bular? Aka, olingan bular. Aka keling. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Qo'chqorlarning bari otbor qiladi. Qo'chqorni bari sara. Bular shisha chor qo'chqorlar deymi? Shisha chor, Nechi puldan ekan bu? Ular 13 ta soni. 13 ta soni. 14 ta. Narxlari nechi puldan bular? Narx. Narxini aytdim. Narxini ayting buni. Narxini 10dan deyapmiz, kam. 10 milliondan kami bor. Bozor qancha so'rayapti ko'tarasi? So'rang bozor endimi? Endi. Endi nasib. Denizchimi bu deniz? Kattalardan ham bormi? Bundan katta. Ha? Ha, o'sha yozga chiqish shularning bolalari emasmi shular? Yo'q. O'shalarni rostdan-da. Bu asli kelib chiqishi Surxondaryodan kelgan. Asli joyi. Bir mana bu yoqqa olib chiqilsa, bir tuza setdan. Ha, yo'q, ular. Shularda o'xshaganda. Hatoq. Ayting, Bir hayda, ayting. bir hayda ko'rsinlar. Bu butun dunyo ko'ryapti. Ko'rsa. Maydalar bo'laklik. Ha, bo'ladi. Bular endi taylab boqimga taylayotgan bo'libdi bular. Boqadigan ekan. Boq ekan, boqim oladi bular. Yo'q. Dummasini ko'rsat, mayli. Dummasini ko'rsat. Ha, o'z ko'rinib turibdi. 58 6 million 50 ming bo'ladi. Mani ko'ravering Ikki holatini. o'rinlaganlar. Nomerni ayting. Ayt, Fatih, Ayting, nomeringni ayt. nomerni ayting. 91lik 91lik 947 947 0244. 0244. Bular ham sizdanmi bular? Ya bular boshqa. Bulardan, ha? Ha, mayli. Mayli. Bor. Savdoyingiz bersin. Ha, chiqadi bugun. Bular sotilaganmi bular? Besh pul ekanmi qo'zi qo'chqorlar? Aka kimdan sizdanmi bular? Kimdan-da bu? Egasi kim ekan bular? Yo'qmi egasi? Olaysiz. Kim o'tadi, ha? Bular egasi kim ekanda? Sizdan emasmi bular? Aka nechi pul ekan bu qo'chqorlar? 7,5dan kami bor. Bular 7,5danmi? Bularchi mana kattalar. Bular 12dan. Bari 2-3 yashar qo'chqorlar bugun, ha? Boqma. Aka bozor buni qancha so'rabdi bozor? So'ragan. Mana siz qo'chqorlarni. Bularni qarang bularni. Qanday? Zo'rmisiz? Shopirdan chiqaring, hamma joyga bora olaman. Qaysi shopir? Shopir. Hozir olib kelaman hozir. Bo'ldi. Reklama qilib yuboring. Bo'ldi. Aka. Chiqaring. Любой joyga yetadi. Qani mashinalar bo'lsa? Mashina bor, o'zing chiqaravering, bo'ldi, hamma So'rab. taniydi. O'zing chiqaring. Nima mashina, mashina? O'zing chiqaring. Isuzu deb chiqaring. Mana akam Isuzu O'zbekiston bo'ylab любой joyga boradilar. Narxini kelsanglar, Arzon dastlabki narxlarda arzon boradilar. narxlarda borar ekanlar. Bo'ldi, kelishilgan holda. Oti Zarifbek. Zarifbek. Nomerlarni aytib qo'ying, nomerlarni. Nomeri Telefon nomeringizni ayting. 99lik 94 yo'q, 99lik 294 294 0097. 0097. Zarifbek. Bo'ldi, bo'ldi. Aka ayting nomerni. 97lik. 97lik 200 200 75 65. 75 65 aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunday katta atbosh qo'chqorlar zo'rlari bor ekan. Krupniy olganga dastlabki ham bo'ladi, ha sizni? Bo'ladi. Obda O'zbekiston bo'ylab bor. Narxini kelsa chiqaveradi. Bo'ldi. Bo'ldi. Savdoyingiz bersin.